Olisdagi yagona Ushtiparam jon ona. Omonmisiz? Sog'misiz? Yaxshi yuribsizmi? O'zingchi deysizmi? Yaxshiman, Allohga shukr. Yuribman o'zim bilan o'zim avora bo'lib. Ona, sizni sog'indim. Ovqatingni yeb ol deb qayg'urishingizni sog'indim. Qalinroq kiyinib ol, ko'cha sovuq deyishingizni sog'indim. Bolam, yaxshi keldingmi deyishingizni sog'indim. Uyalib tizzangizga bosh qo'yib savollar berishni sog'indim. Uyga kelishim bilan sizni ko'rmasam, onam qanilar deb so'rashni sog'indim. Iforingizni sog'indim. Sog'indim ona. Yana ozgina qoldi. Ozgina sabr va bizning osmonimizda ham oy charaqlab chiqadi.